Assalomu alaykum, qadrli hamshaharlar. UC Mantek kompaniyasidan ajoyib yangilik. Endilikda siz John Deere 110B rusumli traktorimizni 3 yilga foizsiz bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatiga egasiz. Men bilan oxirigacha qoling. Rolikimizni oxirida narxini va lizing shart-sharoitlarini tushuntirib o'taman. Mana rolikimizda eng qiziqarli joyga keldik. 116 kishilik traktorimizning narxi 967 million 500 ming so'm. Bu traktorni siz bosh to'lovini 50% amalga oshirib, qolgan 50%ini 3 yil muddatda har 6 oyda bir marta to'lov qilib olib ketishingiz mumkin. Bu degani 3 yilda 6 marta to'lov qilasiz. To'ppa-to'g'ri eshitdingiz, 1 yilda 2 marta hech qanaqa foizlarsiz. Keling, o'z traktoringizni olib keting. Bizning manzillarimiz Toshkent shahri, Yashnobod tumani, Temirchi 2-uy va Qashqadaryodagi ofisimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri, Beshken yo'lining 3-kilometri, Orientir Сказка gostinitsasi. Aytgancha, like bosib, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. Ishlaringizga omad.